Salom do'stlar, sizlar bilan UZ Android. Bugun biz sizlarga juda ham qiziqarli bo'lgan programmalardan birini ko'rsatib o'tamiz. Ushbu programmani siz bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Qani unda boshladik. Programmani hozir sizlar bilan birgalikda ishlatib ko'ramiz. Programmani ochamiz. Mana programmani ochganimizdan so'ng galereya bo'limidan o'zimizga kerakli bo'lgan rasmni tanlashimiz kerak bo'ladi. Masalan, xo'sh. Mana bu rasmni tanlaymiz. Ushbu programmamizni qiladigan vazifalari juda ham qiziqarli. Xo'p, ko'plab joylari pullik, pro versiyalari bor. Xo'sh, bepul versiyalari ham ajoyib funksiyalarni bajaradi. Xo'sh, mana Olipkadan biz ikkita funksiyamiz bor. Hozir ikkita funksiya ishlaydi faqat. Mana bu yerda xo'sh rasmni kuldirish mumkin, ya'niki kulib turgan variantini qilishimiz mumkin. Xo'sh. Mana bu yerdan yoshartirishimiz mumkin mana. Молодой. Yoki qaritishimiz mumkin. Xo'sh. Yana soqol qo'yishimiz mumkin ushbu suratimizga. Mana ko'rib turganlaringizdek. Yana bu yerda sochning rangi qoraytiramiz mana. Xo'sh, ruchni ham to'g'rilasa bo'ladi buni. Xo'sh, soch qo'yib ko'raylik-chi, hozir qanaqa chiqar ekan. Bo'ladi. Xo'sh. Achki shart emas, filtr kerak emas. Fon qo'yamiz endi. Birorta bir fon qo'yishimiz kerak bo'ladi. Mana ko'rib turganlaringizdek, juda ham oson. Mana ishlash juda ham oson bunda. Bemalol har xil suratlarni har xil ko'rinishda bezashingiz mumkin. Filtrlari ham bor, ajoyib filtrlari. Mana shu suratimiz bo'ladi. Xo'sh, filtr ham qo'yaylik. Biroz o'zgarish kiritamiz mana. Ko'rib turganlaringizdek, juda ham chiroyli filtrlari ham bor. Mana shu bo'ladi. Xo'sh, mana bo'ldi. Bu yerda yana funksiyalar bor, mana tatirovkalar, har xil. Xullas, juda ko'plab funksiyalari bor. Ishlatib ko'rishlaringiz mumkin. Bespulatniy programmalardan biri, bepul programma. Mana suratimiz tayyor bo'lgandan so'ng saqlanib qilamiz. Mana uji saqlanib bo'ldi. Xohlasak, o'zimizni ijtimoiy tarmoqlarimizga ham joylasak bo'ladi. Bosib, o'sha ijtimoiy tarmoqqa o'tib, saqlanib qilsak ham bo'ladi. Mana qo'shimcha funksiyalarini ko'rib turibsiz. Bemalol ishlatib ko'rishlaringiz mumkin. Juda ham qulay va juda ham yaxshi suratlar uchun yaxshi programmalarimizdan biri bu. Ushbu programmani boya aytib o'tganimdek, bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman, o'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, uzandroid kanalining videolari sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Uzandroid kanalining videolariga like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.